assalomu alaykum ismim azizullo temirov go dasturlash tili kursining tanishuv darsiga xush kelibsiz endi dasturlashga kirib kelayotgan har bir insonda bir xil savol yangraydi bu ham bo'lsa qaysi dasturlash tilini tanlasam ekan kelajakda qaysi dasturlash sohasida ishlashingizdan qat'iy nazar siz ma'lum ma'lum darajada biror dasturlash tilini bilishingiz kerak bo'ladi bunda biror dasturlash tilini kod yoza oladigan darajada o'rganganingizdan so'ng boshqa dasturlash tilini o'rganish siz uchun katta muammo tug'dirmaydi demak go dasturlash tiliga keladigan bo'lsak birinchi bo'lib google tomonidan yaratilgan bo'lib asosan kompaniya ichidagi ma'lum bir topshiriqlarni bajarish uchun foydalanilgan va keyinchalik ommaga open source uh, ko'rinishida taqdim qilingan uh, go dasturlash tili asoschilaridan uh, biri robert greysmer bo'lib u googleda dasturchi muhandis bo'lib ishlaydi keyingisi rob bak hammaga mashhur bo'lgan utf sakkiz yaratuvchilaridan biri va uh, so'nggi inson kent tompson bo'lib unix va c dasturlash tili asoschilaridan biri hisoblanadi uh, agar b dasturlash tilini yaqindan bilsangiz ə, kent tompson b dasturlash tili asoschisi hisoblanadi demak nega aynan go ə, go dasturlash tilini tanlashingiz uchun asosiy sabablardan biri bu yuqori tezlik hisoblanadi taqqoslab qarasak hozirda urfda bo'lgan pyton dasturlash tili tezligidan go dasturlash tili tezligi qirq martacha tezroq buning asosiy sababi go dasturlash tilida kod to'g'ridan to'g'ri mashina tiliga kompilyatsiya qilinadi albatta bu haqda keyingi darslarimizda ham e, yoritib o'tamiz hozirda e, mana bu jadvalga e'tiboringizni qaratsam e, bunda turli dasturlash tillari tezliklari taqqoslangan e, taqqoslash metodi esa lebnis formulasi yordamida ni hisoblash bunda ko'rib turganingizdek eng yaxshi natija go dasturlash tiliga tegishli va uh, python dasturlash tilidagi uh, natija ancha ko'proq vaqtni talab qilgan uh, keyingi sabab o'rganishga osonligi uh, goling ya'ni go dasturlash uh, tili bunda goling va go deb atalishining uh, bitta sababi bor go ingliz tilida uh, general so'z bo'lganligi uchun uni uh, ya'ni go dasturlash tilini topish juda ham qiyin bo'lgan shuning uchun domeniga goling qo'yilganligi sababli ham goling ham go, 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 go deb ataladi uh, asosan ismi go hisoblanadi -de. uh, demak goling python yoki javascriptga qaraganda -ke ancha sodda til hisoblanadi bu albatta dasturlashga endi -ke kirib kelayotgan inson uchun foyda bo'lishi aniq demak keyingi sabab onen ya'ni parallellik hisoblanadi bu dasturlar dasturning bir vaqtning o'zida bir nechta ishlarni bajarish qobiliyati hisoblanadi demak go dasturlash tilidan foydalanuvchi yettita mashhur kompaniyalar bular o'zingiz biladigan google uber twitch daily motion sengred dropbox soundcloud cloud e, bulardan tashqari ham ko'p e, startaplar ko'p kompaniyalar go dasturlash tili xizmatidan foydalanishadi demak bu videomizni oxiri edi e, kanalimizga obuna bo'ling bu darsimiz tugadi e, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr